oilaviy, arzon, sifatli va bo'lib to'lashga mashina bo'lganda olardim degan edingiz. Mana shunaqasi. Uchinchi do'stim. Koja bilan qoplangan Bose akustika va oynani ko'tarish va tushirish avtomatlashtirilgan. Bu podsvetkasiga necha deysiz? Xo'p, mashinamizda multifunksiyonalniy rul, elektronniy tablo, sensorli monitor, klimat kontrol, start stop, sidenani qizdirish, sovutish, haydash rejimlari va spust podnechka, беспроводной zaryadkalari asosiysi avtomat korobka. Ustiga podchashkani qizdirish va sovutish rejimi bor. Bu mashinani sotib olgan odam fishkalarini butun umr izlaydi. Avtomobilimizda oldin orqa parktroniklari, LED fara, kunduzgi yoritish chiroqlari, svet datchik, yomg'ir datchik hammasi mavjud. Orqa faralari ham LED bilan jihozlangan. Yumshoq balonda quyma diska. O'rtada shohona kapitanskiy sideniya. Aytganimdek, mashinamiz 6 kishiga mo'ljallangan seminniy oilaviy mashina. Oila uchun eng to'g'ri tanlov deb bilaman. Lyuk ham mavjud.